O'zbekiston Respublikasi Prezidentining moliya organlari faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida moliya organlarining vazifalari, huquq va majburiyatlari aniq belgilab berilgan. Xususan moliya organlari avvalo aholiga soliq yukini kamaytirish, byudjet mablag'laridan maqsadli hamda oqilona foydalanish ustidan davlat moliyaviy nazoratini amalga oshirish, qat'iy iqtisod qilish, soliqlar va boshqa majburiy to'lovlarni hisoblash va to'lash tartibini soddalashtirish kabi masalalarda nazoratni amalga oshiradi. Amudaryo tumani moliya bo'limi ham zimmasiga yuklatilgan shu va boshqa vazifalarni samarali amalga oshirib kelmoqda. Xabaringiz bor, xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashining 44-chi sessiyasi Amudaryo tumani moliya bo'limi tomonidan 2021 yilda amalga oshirilgan ishlar va 2022 yilga mo'ljallangan mahalliy byudjet parametrlari to'g'risidagi masala deputatlar tomonidan muhokama qilinib, tegishli qaror qabul qilingan edi. Sessiyada tuman moliya bo'limi mudiri Ulug'bek Bekniyazov yil davomida bo'lim tomonidan amalga oshirilgan ishlar xususida axborot berib, Amudaryo tumanining 2022 yilgi mahalliy byudjeti haqidagi takliflarni deputatlar e'tiboriga havola qildi. Aytish kerakki, 2022 yil uchun tuman mahalliy byudjet daromadlari 77,3 milliard so'm, yuqori byudjetdan ajratiladigan transfer miqdori 127,6 milliard so'mni tashkil qiladi. Jami xarajatlar 204 milliard so'm miqdorida prognoz qilinmoqda. 2022 yilda tumanimizda mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan maktabgacha ta'lim sohasi uchun oziq-ovqat va boshqa xarajatlarga 12,2 milliard so'm, sog'liqni saqlash sohasiga 66,5 milliard so'm, madaniyat va sport sohasiga 4,8 milliard so'm, ijtimoiy nafaqa va kam ta'minlangan oilalarga moddiy yordam va kompensatsiya to'lovlari uchun 71,2 milliard so'm ajratiladi. Bundan tashqari 2022 yilda iqtisodiy xarajatlarga tuman byudjetidan 14,5 milliard so'm mablag' ajratilishi rejalashtirilgan. Obodonlashtirish ishlariga 8,3 milliard so'm, veterinariya qo'mitasi tashkilotlarini saqlash xarajatlarini qoplash uchun 1,2 milliard so'm, tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi xarajatlarga 0,9 milliard so'm ajratilishi belgilangan. Qarorda ko'rsatilishicha, 2022 yil davomida davlat boshqaruv organlari faoliyatiga 5,3 milliard so'm, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlariga esa 7,1 milliard so'm miqdorida mablag' ajratiladi. Joriy yildan boshlab mahallalarda hokim yordamchilarining faoliyati yo'lga qo'yilish kutilmoqda. Yil davomida hokim yordamchilarining tavsiyalari asosida mahallalarning infratuzilmasini yaxshilash maqsadida 1,4 milliard so'm mablag' ajratiladi. Zaxira jamg'armasi mablag'lari esa 1,9 milliard so'mni tashkil etadi. Prezidentimizning byudjet jarayonida fuqarolarning faol ishtirokini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga asosan Amudaryo tumanida ham byudjet mablag'larining ma'lum qismi jamoatchilik fikri asosida belgilangan tadbirlarni moliyalashtirishga yo'naltiriladi. Qarorda byudjet mablag'larini taqsimlashda eng avvalo ijtimoiy sohaga katta e'tibor berilganini ko'rish mumkin. Bu esa aholi turmush farovonligini yanada yaxshilash borasidagi ishlar. Inson qadrini ulug'lash va faol mahalla deb e'lon qilingan joriy yilda har qachongidan ham keng ko'lam kasb etishidan dalolat beradi. O'zbekiston Respublikasining 2022 yil uchun O'zbekiston Respublikasi davlat byudjeti to'g'risidagi qonun loyihasi 2021 yilning 1-dekabr kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi tomonidan qabul qilindi. 15 dekabr kuni Senat tomonidan ma'qullanib, 28 dekabr kuni prezidentimiz tomonidan tasdiqlandi. Shuningdek, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi tomonidan 21 yil 30 dekabr kuni 25 sessiyasi xalq deputatlari Amudaryo tumani kengashining 21 yil 30 dekabr kuni 44-chi sonli sessiyasida Amudaryo tumani mahalliy byudjetining 2022 yil asosiy ko'rsatkichlari tasdiqlab olindi. Amudaryo tumanida faoliyat yuritayotgan Jayxun Ilhomlari nodavlat notijorat tashkiloti O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlarini va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan moliyalashtirilgan Yoshlar yangi O'zbekiston bunyodkorlari nomli loyihasini muvaffaqiyatli amalga oshirmoqda.
5 yanvar günü Namuna mahallasidagi 52 sonli maktabda oilada farzand tarbiyasining ahamiyati, yoshlarni zararli illatlar va turli axloqsizliklardan himoya qilishda ota-onalar va mahallaning o'rni mavzusida davra suhbati tashkil qilindi. Davra suhbatida mahalliy fuqarolar yig'ini faollari, mahalla imomlari, maktab o'qituvchilari va yuqori sinf o'quvchilari, ularning ota-onalari hamda ma'naviyat targ'ibotchilari ishtirok etishdi. Aytish kerakki, ushbu loyihaning maqsadi ta'lim muassasalari, oila va mahalla institutlari bilan ijtimoiy hamkorlikni kuchaytirish orqali yoshlarni giyohvandlik, axloqsizlik va boshqa zararli ta'sirlardan himoya qilish ishlariga hissa qo'shish, ta'lim muassasalari, mahallalarda turli tadbirlar, tanlovlar o'tkazish orqali yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilishga ko'maklashish hamda ommaviy axborot vositalarida tanlovlar tashkil qilish, yosh ijodkorlarning chiqishlarini tashkil qilish orqali yoshlarni giyohvandlik, axloqsizlik va boshqa zararli ta'sirlardan himoya qilish ishlariga hissa qo'shishdan iborat. Loyiha doirasida ta'lim muassasalarida turli tadbirlar, yoshlarning turli sohalar faollari bilan uchrashuvlarni tashkil qilish, yoshlar, ta'lim muassasalari o'quvchilari o'rtasida ijodiy maqolalar tanlovlarini o'tkazish, ijodkor yoshlarning ijod namunalarini ommaviy axborot vositalarida yoritib borishda hamda loyiha doirasida tayyorlangan ijodiy ishlarni, iqtidorli yoshlarning ijod namunalarini o'zida jamlagan to'plam nashr qilish rejalashtirilgan. Tashkilot tomonidan o'tkazilgan navbatdagi davra suhbatida oilada farzand tarbiyasida e'tibor qaratish lozim bo'lgan muhim jihatlar, yoshlarni zararli illatlar va turli axloqsizliklardan himoya qilishda ta'lim muassasasi, ota-onalar va mahallaning o'rni haqida so'z bordi. So'zga chiqqanlar farzand avvalo inson naslining davomchisi, davlat va jamiyatning tayanch ustuni, oilaning mustahkam zanjiri ekanini ta'kidladilar. Yaxshi, solih farzand ota-onaning baxti, ikki dunyo saodatiga yetkazuvchi vorisdir. Ammo u odobli, yaxshi fazilatlar sohibi, itoatkor va qobil bo'lganidagina ota-onasiga rahmat va baxt xursandchilik keltiradi. Buning aksi bo'lsa esa nafaqat ota-ona va oila, balki jamiyat ham yutqazadi. Shuning uchun farzand tarbiyasiga hamma birdek mas'ul bo'lishi lozimligi alohida ta'kidlandi. Bu borada ota-onalar va ta'lim maskanlari, mahalla hamda jamiyatning o'rni, vazifalari qanday bo'lishi kerakligi yana bir bora tilga olindi. Jayxun ilhomlari nodavlat notijorat tashkiloti tomonidan loyiha doirasidagi tadbirlar ta'lim maskanlari va mahallalarda davom ettirilmoqda.